Компания UGC представляет совместное производство Франции, Великобритании и Испании в сотрудничестве с Канал Плюс. Тезірек ойлап қал. Шунда ішді бастағаныңыздан. Кешірасыз, қолыңызға кімдер кіріпті? Ularga bir qaray. Shunga qo'rqmang, deb. Shunday bo'lsa, yerda nimalar bo'lyapti? Buni sochlarini yig'inglar, ularni chiqib ketishiga yo'l qo'ymanglar. Ketdik. Oldingmi? Ha, oldim, ketdik. Michael Chalabier.
Nimani kutyapsan? Bo'la qol, ber. Bu seni oxirgi imkoniyating. Yamakasi 2. Shamol bolalari. London. Kelganingiz uchun rahmat. Endi esa o'yinimizni boshlaymiz. Faqat jamoa bo'libgina buni uddalay olasiz. Bu odatdagi o'yinlardan o'zgacharoq bo'ladi. Qoidani tushuntiraman. Salom. Ismi nima? Angie. Ana o'tomni ko'ryapsizmi? Julien Siri filmi. O'sha yerga koptokni birinchi olib borgan jamoa g'olib bo'ladi. Okay, qala bo'la qol. O'tavir. Ushla! Atunchi qoya. Hey, gol! Bula gol! Menga, menga oshir. Bol, bola qol, menga, menga. Yetol. Shoshma deychi. Tezroq qimirla. Qoch yo'li bitasma. Ne birinchi? Qoyil. Nyu-York, Amerikada nima bor? U yerda baland binolar ko'p bo'lsa kerak, ha? Yaxshi o'ylabsan. Qoyil. Kelishdik. Nima? O'sha yerga borishimiz shart deb o'ylaysanmi? Qoyilga bormoqchisiz? Hali bir fikrga kelganimiz yo'q. Bilmadim. Menda fikr bor. Bangkokka borsak-chi? Shaxsan menga umuman farqi yo'q. Yomon fikr emas. Bangkok ajoyib shahar. Boradigan bo'lsak, hammamiz birga boramiz. Kelishdikmi? Yaxshi. Qaror qabul qilindi.
Ketishma. Qoyil. Bunaqa joy bo'lishini kutmagandim. Ko'chaga chiqmasdan shu yerda mashq qilsak bo'lar ekan. Qoyil, balandligini qara. Orzuyimdagidek. Yaxshi, hal qiladigan ishlarimiz ko'p. Xo'sh gapir. U qayerda? Bilmayman. U menda emas. Bilishimcha haykalchi sizlarga tegishli emas. Yo'q, to'xtanglar. U haydor emas. Ruxsat bering. Sizlar bilan birga ishlaylik. Bizga bir imkon bering. Senlarga. Bu sadoqatimiz ramzi. Bilib qo'y. Janovang senlardan shubhalanyapti. Senlar baribir bizga xizmat qilasanlar. Kimligini esidan chiqarma. Kitano. Yigitlar haddidan oshyapti. Hammasini joy-joyiga qo'yish kerak. Yaqinda urush boshlanadi. Hammasini joy-joyiga qo'yaman. Shaharni faqat biz boshqarishimiz kerak. Hamma faqat bir odam bo'lsin shu holiman. Hech qanday jamoalar paydo bo'lishiga yo'l qo'ymayman. Ana cholni ham damoladigan payt keldi. Nima hammasini o'z qo'lingga olmoqchimisan? Yodingdan chiqarma. U seni otang bo'ladi. Endi meni gelin. O'z yo'limni tanladim. Hisob kitob qiladigan. Vaqtim keldi. Hammasini o'z qo'limga olaman. Gapimga quloq sol. Men Neon va Zurlar bilan gaplashib ko'raman. Ular ham bizga yordam berishsa kerak. Agar xatolikka yo'l qo'ysak, bilib qo'y. Hammamizni o'lim kutadi. Yo. Tovuq, tovuq. Tushunyapsanmi? Tovuq. Guruch va tovuq. Yo. Barakalla. Yo. Yo'q, tushunmayapsan. Menga tovuq kerak. Yo. Ana turibdi-ku. Qo'qonik ko'ryapsanmi? Tovuq. Ha, tushunding shekilli. Ha? Yo'q, demas. Tovuq. Guruch bilan. Tovuq bor ana. Ha, endi tushundingmi? Barakalla. Mi madre, ¿cuándo le da cabrón? ¡Oh! Me da cabrón, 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 me da c
چی بو ابلا خانم ما خرگنی بو کودی من ما خرگنی بو چی میگی تا میگی تا یه آدمی که فانتزی میاد من ایله همه سی جاییه همه سی جاییه بار مدریله کیش راستش خوچیه بوده بودی گیت لان آیه اونرنه قره زوره Bolalar qiziqishyapti-ku. Qani bolalar, kiraveringlar. Qana. Bo'sh tayyormisizlar? Qani tez. Bo'la qol, barakalla. Zuhra. Degina joyda o'xlay olmayman. Men shu yerda tug'ilganman. Nima o'ylayapsan? Men bu yerga bir maqsad bilan kelganman. Men ham bir odamni yoniga borishim kerak. Nega doim mendan qochib yurasan? Axir biz qondoshlarmiz-ku. Biz bir-birimizga bog'liqmiz. O'tmishingni unutishing kerak. Bu sen o'ylaganchalik oson ish emas. Nimadan siqilasan? Nega menga aytmaysan? Triada o'zingni himoya qilishni o'rgatadi deb o'ylardim. Lekin yanglishgan ekanman. Tushkunlikka tushma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Onam o'z ajali bilan o'lmagan. Nega bunda o'zingni ayblaysan? Bu hayot so'qmoqlari. Sen bularning barchasini unutishing kerak. Eshityapsanmi? Un için gerek. Korku yapma. Cüdyem korku yapma. Korkma. Hammas yakşı böyledi. Yigitlar, sizlarga alohida taklifnoma kerakmi?
Bol, qo'yin. Xuddi men o'ylaganimdek. Qani boshladik. Yana boshla. Ular o'yini jiddiyga o'xshaydi. Hoy, Fransuz! Tepaga chiqish niyating bormi o'zi? Leo, u seni qayerdan taniydi? Senga. Qani, yetib ol. Yetib ol. Qani boshlang. Yodingda tut, ba'zi vaziyatlarda uni o'rnida men bo'lishim mumkin edi degan fikr miyangda bo'lsa. Jin olsun. Kaçtık. Dikkat. Polisiya. Bula kalın. Tezrak, tezrak. Joyingizdan qimirlamang. Tezroq, tezroq, tezroq. Aytaraman. Joyingizdan qimirlamang. Hoy fransuz, biz hali tugatmadik. O'yin davom etadi. Bas, tushundingmi? Ketdik. Hmph!
Yordaming uchun rahmat. Bu yer uning hududi. Xo'sh, nima qildi? Shuning uchun mushlash kerakmi? Nima? Tushunmadingmi? Bu yerdan ketinglar. Bu gunoh. Bo'l yetar uyga qaytaman. Nimalar deyapsan? Bunday bo'lishini hech kim bilmagan edi. Hammasi risoladagidek bo'lishi kerak edi. Tushunmay qoldim. Ular qoidani buzishdi. Leo, menimcha biz yutqazdik. Bizga bunday qals o'yin kerak emas. Bilib qo'y. Qiziqishing tugagan kun o'sha oxirgi kuning bo'ladi. Qayerga ketyapsan? Dam olishim kerak. Olasang shu yerda qolishing mumkin. Rahmat. Omon bo'l. Sizlarchi? Menimcha uyga qaytish kerak. Nima? Bizni tashlab ketmoqchimisan? Yo'q, qani, yura qol. Hali uzoqmi? Menimcha, ular atayin xavfli o'yin uyushtirishgan ko'rinadi. Shunday deb o'ylaysanmi? Ha, taslim bo'lmasligimiz lozim. Biz kurashishimiz kerak. Nega unday deyapsan? Chunki bizga urush e'lon qilishgan. Chekinishga yo'l yo'q. Ayniqsa men uchun. Ularga hunarimni ko'rsatib qo'yaman. Ularga shunday tomosha ko'rsatayki hali. Salom, bo'lmayman. Yaxshimisizlar? Yaxshi. Qayerdasan? Qachon qaytasan? Men sizlarni sog'indim. Ovozingizni eshitgim keldi. O'g'lim yaxshimi? Go'shakni unga ber. Dada, yaxshimisiz? Rahmat, o'zlaringcha. Dada, meni tumorimda qayapsizmi? Ha, u doim yonimda. Qachon kelasiz? Go'shakni oyinga ber. Xayr, dada, tezroq keling. Ha, eshitaman. Hammasi joyidami? Ha, yaxshi. Nega buni so'rading? Gapimni eshitdim. Eshitapman, gapiraver. Seni sog'indim. Men ham sog'indim. Tezroq qayta qol. Tez kunda boraman. Seni kutyapman. Tezroq qayt. Thank you.
Nima, ketmoqchimisan? Ha, uyga qaytaman. Yaxshi etuvol. O'g'lingni sog'indingmi deyman? Juda ham. Kim? Kira qol. Xo'sh, sen ham qochmoqchimisan? Men bilan bunday ohangda gaplashma. Nima qilishni o'zim yaxshi bilaman. Bu to'g'risida gaplashni xohlamayman. Bu yerda hali ishlarimiz bor. Ishlarimiz emas, sen ishing bor. Ani oyimshan deb qolmoqchimisan? Mariyani bunga aloqasi yo'q. Aloqasi yo'q, qo'ysang-chi. O'z hayotingni xavf ostiga qo'yishingni xohlamayman. Yaxshisi, men bilan ketishingni xohlayman. Qolganini unut. Abla, hali meni tinchitmoqchimiding? Mana senga. Mana, ma! Yo'q. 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 Bu yerda nima qilyapsan? Aton shoshma. Keyin gaplashib olamiz. Ket demaganmidim? Shoshma. Nega ortimdan kuzatib yuribsan? Ket. Iltimos. Korporat ishchilari bilan bugun majlis o'tkazmoqchiman. Qiziq, nega birdan ishlarni o'zing hal qiladigan bo'lib qolding? Hammasini o'z qo'lingizga olgansiz. Axir korporatsiyaning yarmi menga tegishli-ku. Korporatsiyani boshqarishga hali yoshlik qilasan. Sen ancha xo'rsan. U yerga qattiq qo'l odam kerak. O'z boshimchalik bilan hech narsaga erishib bo'lmaydi. Gaplarimga tushungandirsan. Ketano. Kechirasizlar.
Nasib. Yana bir imkon berganingiz uchun rahmat. Bu ishni javobgarligi ancha katta. Uddalay olasan o'zi? Men uchun uddalay olmaydigan ishim o'zi yo'q. Shu yerda kutib tur, hozir kelaman. Men bilan yur. Hozir emas. Sal turib, o'zim boraman. Bosh qilib turinglar. Shunday qochib ketaverasanmi? Nima ketayotganini yaxshi bilaman. Voy, kechirib olib qul deymi? Nima? O'zingga qarab gapir. Menga qara. Nimalar deyapsan? Bahslashni umuman kerak yo'q. Uni ketishga haqqi bor, tushunsang chaqir. Demak, u bizni katta sevadi, shundaymi? Okay. Yaxshi. Men qolaman. Sen va men, sen va men. Ana u! Ushlanglar uni! Tu, xo'sh, ajdar qayerda? Uni yashirib qo'yganman. Uni menga ber. Buyruqni bajarishim kerak. Sen aralashma. Qochdik. Ribi, nima?
tepaga chiqamiz. Qo'lingni ber. Kelganing yaxshi bo'ldi. Biz anchadan beri seni kutardik. Bizni san'atimizni obro'yini yuqori ko'targansan. Kelganingdan xursandman. Ruhiyni tozalash uchun uzoq sayohat qilding. Xuddi shunday ustoz. Sen cho'qqilardan o'sha buyuk tuyg'uni qidirding, ruhiy muvozanatni. Siz haqsiz ustoz. Berga shuning uchun keldim. Bir sirni aytaman. Buni yuragingda saqlagin. Qayerda va qanday vafot etishining ahamiyati yo'q, chunki baribir borliqni bir bo'lagisan. Qayerda bo'lishingdan qat'i nazar, tabiatni bir qismi bo'lasan. Yodingda tut. Ular bu yerga kelishlari mumkin. Nimalar bo'lyapti, tushuntir ber. Buning tarixi juda ham uzun. Nima bilishga haqqim yo'qmi? Sen baribir tushunmaysan. Gapiraver. Sizning hayotim sochda olasi osilib turibdi. Onam ham meni ahvolimga tushib halok bo'lgan. Kimdan qochib yuribsan? O'z akamdan. Xavotirlanma.
Bunga. Uyni rejasini yaxshilab o'rganib chiq. Bolani o'g'irlab, yashirib qo'yishing kerak. Qurollarni olinglar. Qurolni nima keragi bor? Biz o'zimiz amallaymiz. Yo'q. Bu safar bizga qurol kerak bo'ladi. Chunki bu safar qurolsiz ish bitmaydi. Barchasi tushunarlimi? Yaxshi. Nima desang shu bo'ladi. Ularga hech qanday imkon qoldirmaymiz. Qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Bugun hal qiluvchi kun bo'ladi. Men ham shunga umid qilaman. Ish qilib singilchang sotib qo'ymasa bo'ldi. Shundan xavotirdaman. Bu jinoyatchang. Qayerdasan? Buni senga aloqasi yo'q. Aloqasi yo'q. Menga hozir keraksan. Bu ishni birga qilishimiz kerak. Qarorimni o'zgartirdim. Borib hammasini aytaman. Agar shunday qiladigan bo'lsang, meni o'limga hukm qilgan bo'lasan. Yaxshi bunga aralashma. Men borishim kerak. Birga boraman. Yo'q, yo'q. Gapingni oxirgacha aytmading. Keyin tushuntiraman. Meni qidirma. O'zim seni topaman. Bu ularni mashinasi. Hisoblashadigan payt keldi og'aylar. Menda bir ajoyib reja bor. Qani mashinadan tushgan, senga aytyapman. Nima qilamiz? Ulardan qutulish kerak. Oh, lanet. Ular qatdan oshib ketdi. O'shga rejamiz qoldi. Qochdik. Qo'y. Ajoyib tomosha. Usonda. Endi nima qilamiz? Uyga qaytamiz. Tezroq tepaga. Thank you.
Bu yerda nima qidiryapsan? Bilasanmi, men haliga bu yerda o'zimni ko'p aljiraman. Gapir. Nimaga kelding? O'z muammolarimga yechim qidirmoqchiman. Senga tushunarlimi? Bu singlingni ishi. Fransuzlarga bizni uzatgan. O'sha ablaqlar esa bizni rejamizni buzdi. Endi senga boshqa xizmat qilmaymiz. Sizning oldingizga bir qiz keldi. Uni aytishicha oilangiz xavf ostida ekan. O'g'lingizni o'g'irlashmoqchi bo'lishayotgan ekan. Bergan ma'lumotlaringizdan minnatdorman. Buni aytishimdan maqsad akamning hayotini saqlab qolmoqchiman. Akangiz boshqa tomonga o'tdimi? Unga tegmang. Iltimos qilaman. Jim bo'ling. Bunda ishni kechirmayman. Muammolaringizda esa hozir hal qilaman. Xotirjam bo'ling. Men diqqat bilan eshit. Bir odam sen bilan gaplashmoqchi. Gapiring. Boshqa gap yo'qmi? Hozircha yo'q. Men hammasini aytibdi. U taslim bo'pti. Juda achinaman. Do'stim. Faqat bir yo'l qoldi. Urush e'lon qilamiz. Bu ishni tugatishimiz kerak. Endi siz bilan ishlaymiz. Ken sotqinlik qildi. Jin ursa. Hammasini keyin tushuntirib beraman. Thank you.
Kim? Sizni osh qaytibdilar-da. Bas qil. Qayerda eding? Qayerga yo'qolding? Og'aynilar tinchlikmi? Lanatı! Sotganing uchun sotqin. Yo'q. Ishingizdan mamnunman. Minnatdorchilik evaziga o'z oilamga qo'shaman. Qayig'ni tayyorlang. Meni kechiring, borishim kerak. Men albatta qaytaman. Biz yana ko'rishamiz. Seni qaytishingni bilaman. Chunki ota-bobolaringning ruhi shu yerda. Bora qol.
Nega buni vaqtliroq aytmading? Nega bunday bo'ldi? Chunki u men akam. Demak, bizga hujum qilishlariga sen aybdor ekansan-da. Unday emas. Akangni tinchligi uchun Luganni xalos qilibsan-da. Yo'q. Tushunmayapsanmi? U o'ldi. Xo'jayin, sizni so'rashyapti. Odamlarimizni yig'ishimiz kerak. Menga qara, ishni bajardingmi? Deyarli. Deyarli? Ko'rishguncha. Do'stlarim kelsa, hammasiga javob berasan. Qayerga ketyapsan? Sitdan u yerga boradigan vaqt kelgani yo'q. Hali hayoting uzoq davom etadi. Akushto orqaga qayt. U o'ziga keldi. Bu yerda nimalar bo'ldi? Biz ham yaxshi bilmaymiz. Arrête, il est pas bas, c'est l'osine bas. O haq. Shoshilishimiz kerak.
Bundan boshqa hech kimim yo'q. Tushungan tursan. Nima haqida gaplashyapsiz? Keyin tushuntiraman. Uni qutqarishimiz kerak. Bo'lmasa qatl etishadi. Meni hayotim ahamiyati yo'q. Uni qutqarsak bo'ldi. Hammamiz birlashishimiz kerak. Ular katta jamoa. Bir o'zim hech narsa qila olmayman. Menga yordamingiz kerak. Bu yerda bizni ham do'stimiz bor. Atop, to'xta. Men ularni chalg'itib turaman. Yaxshi. Singlimni qutqar. Qayerda? Xavfsiz joyda. Nima qilib qo'yding? Menga qarshi bordingmi? Bu ishing befoyda. Singlingni baribir o'ldirishadi. Yo'q. Meni do'stlarim unga yordam berishadi. Ahvoli yaxshimi? Nani kutyapsan? Ketdi. Akamga yordam kerak. Sen oilamni sotding. Seni boqib olganimdan pushaymonman. Sen ablah hech kimni hurmat qilmaysan. O'zingcha o'rnimni egallamoqchi bo'ldingmi? Hamma o'z yo'lini tanlaydi. O'zingni peshqadam deb hisobladingmi? Seni qatl etaman. O'yinda kim zo'r bo'lsa bosh bo'lishga haqli. O'rningizni egallashga haqqim bor. O'rnimni senga bergandan ko'ra bir kelgindiga berganim yaxshi. O'z boshingga o'zing yetding. Yo'l bu yerda. To'xtanglar. Buni tashlab ketamizmi? Seni olib ketgani keldik.
Xo'jayin. O'yinimiz tugadi. Biz yutqazdik. Meni deb nobud bo'lishingizni xolamayman. Xotinim buni sevishimni aytib qo'y. Bir necha daqiqadan keyin politsiya keladi. Xo'jayiningizning o'limiga sababchi bo'lib qolmang. Muammoingizni tezroq hal qiling. Xo'jayinimiz bekorga o'lganlar yo'q. U bizni yashashimizni xohladi. Buning uchun kurashchimiz kerak. Qani jangga. Buni bizga hech qanday aloqasi yo'q. Ketdik. Qayerga ketyapsiz? Ular juda ham ko'p, keta olmaymiz. Hayot shirinligi shundaki, tavakkal qilib oxiri nima bo'lishini bilmasligingda. Agar jangda g'olib chiqishingni bilsang, undan qochma. Oldinga maqsad qo'yib, hammasini yengishing kerak. Senda qudratli ruh bor. Bor, o'z hayoting va do'stlaring hayoti uchun kurash. Qo'rqma. Sen bilan qudratli kuch birga bo'ladi. Qilmadimi? Stay.
Qolsa. Axir hech qanday aybimiz yo'q-ku. Sen nima deb o'ylading? Aka. Men ketyapman. Meni tashlab ketyapsanmi? Element jang ajoyib yakun topdi. Hammani hibsga olishdi. Hammani. Unda yashamayman. Sensiz o'zimni yo'qotaman. Seni sog'inaman. Juda sog'inaman. Men ham sizni sog'inaman. Meni. Olib ketasanmi? Seni sevaman. Thank you.
Değişkenler yeter. Oyunu başlayınız. Kanday oyun? Hazır kurasan. Авторы сценария Жюльен Сери, Шарль Перьер, Филипп Лион. Оператор Мишель Таберо. Продюсер Ив Мармьё. Композитор Кристиан Энсон. В фильме снимались Уильямс Бель, Чао Биль Дин, Малик Диуф, Ян Нотра Гелен, Шарль Перьер, Лоран Ямантуси, Элоди Юнг, Санти Селдарес, Берт Квук и другие. Фильм озвучен по заказу компании Гельвар Синема в 2004 году.